keyin mash bo'yniga oladi yo'q bu kim? O'lgandan keyin. O'lganda ham to'lamasa olib turib kimni bo'yniga bo'ldi? Olgan olib turib. Olganda ham, olganda ham u men to'layman demaydi. Bo'yniga olgan odam, o'lgan odamni merosi bo'linar ekan, bo'linayotgan paytda men kafilman deydi. Men deydi, qarzdorlar kelsa menga uchrasin deydi, merosdan olib beraman deydi. Men to'layman demaydi, undan soqit bo'lmaydi. Soqit bo'lmaydi undan. Unaqa bo'lsa odamlar hozir sistemani buzib yuboradi. Agar palonchining bo'yniga o'tib ketaversa, tirikligida hammadan qarz olib tashlaydi, o'lgandan keyin janozada bir kishining bo'yniga yuklab yuborishadi, qutuladi. Oson u, unaqa emas. Uni to'g'ri, hech qanaqa unaqa emas. O'zining bo'ynida qolgan qoladi. Qoladi u albatta qoladi. Qolgan odam o'zining bo'ynida qoladi. Ha, qoladi. Bu faqat kafil o'rtada, vakil bo'ladi. Qolgan narsada vakil bo'ladi. Ha, men mana shu vakil bo'lar ekanman, o'zim pulimdan bermayman uni. Uni merosi bo'linadi, uy sotiladi. Merosxo'rga taqsim qilinadi, mashina sotiladi, merosxo'rga taqsim qilinadi. O'sha taqsimdan oldin mablag'dan qarzini yechib, men turibman o'rtada. Beringlar qarz bor. Mana dokument, mana hujjat, mana guvohlar bilan keldi. Qani beringlar deydi, olib berishlikka bunga uchraladi. O'ldi-ku, kimga uchraymiz deydi haqdorlar. Desa imom aytadi, kimga uchraysizlar? Ichraydi kelgan odamsiz, chiqib menga uchrasin deydi. Kelib unga uchraydi. Uchrashish uchun adres ko'rsatilyapti xolos. To'lash uchun emas. Masalan, domonlarga akasi o'lib qoldi, akasi. Akasini masalan mashinasi bor, keyin yana bir mulki bor. Shuni sotib, masalan bir mashinasi 100 million so'm bo'ladigan bo'lsa, bu bolani 50 million so'm qarzi bor. Masalan, uyi keyin uyiga masalan 50 million qarzini berib turib, 50 millionni bersa, uni yeb tashlaydi-da u. 100 millionni olib turib, aylantirib, uni olib sotib, uni olib sekin-sekin to'lasa bo'ladimi? Endi u oilaning ichki siyosatida bu. Agar vaziyat shunaqa bo'lsa, safih degan tushuncha bor. Safih degani pulni to'g'ri tasarruf qila olmaydigan odamlar. Ayol kishi, yosh bola yoki pulni tasarruf qila olmaydi. Ularni qo'liga qancha pul bersangiz, parokanda qiladi. O'shanda amakilari kelib tushuntiradi. Mana shuncha pulinglar bor, bu sizniki, bu sizniki, bu sizniki, meros taqsim qilinadi. Xotin masalan 8 dan 1, ota 6 dan 1, misol uchun. Bolalar lizakari misli hadil unsayayn taqsimotida bir erkakka ikkita ayol nasibasi nisbatida taqsimot bo'ladi. Shuncha pulinglar bor. Hozir bersak shunaqa bo'lib ketadi. Kelinglar, maslahat qilaylik, buni biznesga tikaylik. Sizlarning kunlik, oylik xarajatinglarni chiqarib turamiz. Pulinglarni aylantiramiz. Desin bu oilaning siyosatiga bog'liq. Tashqaridan siz bilan aralasha olmaymiz unga. Rozi bo'lsa, xayr, yaxshi. Qarzi. Qarzini to'laydi albatta. Sekin-sekin to'lasa bo'ladi. U kelishadi haqdor bilan. Haqdordan, lekin o'shani qarzini chiqarib olib, qolgan pulli meros bo'linadi. Qarzi chiqmasdan turib, meros bo'lib bo'lmaydi. Meros ularniki emas, haqdorniki. Merosxo'rni voris deyiladi. Bir o'rinda aql deyiladi. Aql ayin bilan. Aql nima degani desa, voris o'lgan odam pul qoldirsa, o'shani pulini oladigan odamga merosxo'r deyiladi. Aql deb kim aytiladi desa, o'lgan odam pul qoldirgani yo'q. Nima qoldirdi? Qarz qoldirdi. Qarzi bor. O'sha qarzini to'laydiganni aql deyiladi. O'sha merosxo'r o'zi merosxo'r merosni olganligi uchun qarzdor bo'lsa qarzini to'laydi. Tushundingizmi? O'shaning uchun aql deyiladi uni. To'laydi, albatta to'laydi.